Bugun qariydigan bormikan? Assalomu alaykum. Uzr ming bor akalar, salgina kech qoldim. Odam ko'payib ketuvdi. Kelardingiz ertaga. Nogironmisan? Nimadir buyurtma berasizlarmi akalar? Ishtahani ham tiqadigan joyingga tiqding уже. Uzr aka, odam ko'payib ketgan edi, o'shaning uchun ushlanib qoldim. Ukajon, bunga e'tibor bermaysiz. Sizga Buxoro kafega kelgandan keyin buxorocha vagur yeyish kerak. Buxoro vagurisidan berib yuborasiz. Bo'ldi aka, cho'tka qilib olib kelib beraman hozir. Rahmat sizga. Imillamasdan tez-tez. Bitta oyog'ing shetda bo'lsin. Hop aka. Turdinglarmi, kamchilik bo'lmadimi? Ey, isming nima edi? Ha? Xizmatingga lekin nol. Ularga shunaqa gaz berish kerak edi, aqlli. Men qara, boshdan beri e'tibor beraman, jirillaysan. O'zing yo'qotib qo'yding sen. Kecha kun bo'lib ishlayotganding, bugun kun bo'lib qolding. Sal o'zing bosib olsangchi. Ukam, to'xtab tur. Tez uzr so'ra qani. 1-2 so'm topib, o'zligimizni unutmaylik. As kimligimiz esimizdan chiqmasin.